Qalblarga iliqlik baxsh etuvchi, xonadoningizga quvonch ulashguvchi yagona kanal Yaqinimga tabrik kanali. Kamina boshlovchi Niloya siz bilan yaxshi kunlaringizda xizmatingizda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opajon, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. Rahmat. Gavhar opa, bugun sizni muborak ayyomingiz munosabati bilan Yaqinimga tabrik radio kanalidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Siz bilan boshlovchi Niloya suhbatlashmoqda. Yangi yoshingiz muborak bo'lsin avvalambor. Rahmat. Azizsiz. Bugun sizni biz orqali qutlashni niyat qilib, chiroyli tabriklar yo'llagan bir aziz insoningiz bor. Kimlardan tabrik kutmoqdasiz bugun, Gavhar opa? Bilmadim endi, o'g'aylarim, akalarim, farzandlarim. Hamisha yaqinlar baxtiga avvalambor sog' omon bo'ling. Keling, samimiy tilaklarni birgalikda tinglaymiz va tabrik egasini tabrikni so'ngida aytib o'taman. Rozimisiz? Xo'p, mayli. Marhamat. Onamga o'xshagan yuzli nurligim, to'yib erkalatgan shirin so'zligim, osmonda yulduzim, ohu ko'zligim, mehrla siylagan gulim jonajon, joningiz omon bo'lsin, jonim xolajon. To'yimda davrani to'ldirib o'ynang, qo'lingizdan bir umr Qur'onni qo'ymang. Mening izhorlarim hazilga yo'ymang, onamdek bo'lasiz har on qadrdon, joningiz omon bo'lsin, jonim xolajon. Onamni yonida turing har mahal, men uchun so'zingiz tillodan afzal. Birga uyushtiring hajlarga safar, onamga o'xshagan eng mehribon, joningiz omon bo'lsin, jonim xolajon. Assalomu alaykum, men uchun aziz, qadrli bo'lgan mehribon xolajonim. Bugun sizni dunyoga kelganingiz, oilamizga nur, qo'rg'onimizga baraka bo'lgan kun. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizning oqila maslahatlaringiz, mehringiz va doimiy qo'llab-quvvatlab turadigan duolaringiz biz uchun bebahodir. Alloh sizni har doim sog'lom, bardam, baxtiyor qilib qo'ysin. Uyingizdan fayz, ko'nglingizdan esa quvonch arimasin. Yaxshi kunlar, shodiyonalar, farzandu nabiralarning g'ururi bo'lib yurishingizni tilayman. Har bir yangi kuningiz nurga, duolaringiz esa ijobatga to'la bo'lsin. Sizdek qalbi keng, niyati pok inson bilan jiyani bo'lib, qarindosh bo'lganim mening nasibam va baxtimdir. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin xolajon. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman deb tabrigini yakunlabdilar. Kim ekan qani? Jiyanim Hasan bo'lar. Albatta. Adashmadingiz. Jiyaningiz Hasanjon mana shunday samimiy tilaklarni, ya'ni Hasanjon aka biz orqali yo'llamoqdalar va tabrikka keliningiz Gavharxon opamiz. Jiyanlaringiz Adhamjon, Marjonaxon, Isroyoxon va Asadbekjonlar ham qo'shilib chin dildan qutlaydilar. Rahmat, boriga shukr. Yashang. Xolalardan onalarni hidi keladi deb bejizga aytishmagan. Albatta xolalarni ham onasidek qadrlaguvchi jiyanlar omon bo'lsin. Keling Hasanjon akaga samimiy tilaklar qoldiring. Shu o'rinda barcha yaqinlaringizga ham. Rahmat, sizlarga ham sog' bo'ling. Hasanjon topganiga Alloh baraka bersin. Kelin bilan qo'shcha qarishsin. Bolalari ham qo'shganlar bilan qo'shcha qarib, hammasi har joyda sog' salomat yursin. Allohim umriga, topganiga, rizqiga baraka bersin. Meni eslatib xudoga Alloh eslatib qo'yib ham topganlari yaxshilikka buyursin. Sizlarga ham katta rahmat, sizlar orqali tabriklagani uchun. Duoyingizga shukr. Arziysiz barchasiga. Hamisha aziz va mehribon insonlarni ardog'ida, ularni mehr muhabbatiga to'la bo'lib yurishingiz tilakdoshimiz. Bugungi kuningiz, oqshomingiz ajoyib o'tsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Omon bo'ling Gavhar opa. Sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling, rahmat. Xo'p bo'ladi. Azizsiz. Sog' bo'ling, rahmat. Sizlarning ishlaringizga omad, sog' bo'linglar. Xo'p bo'ladi, yashang. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Gavharoy opamizni muborak ayyomi bilan jiyanlari Hasanjon aka barcha yaqinlari nomidan aynan bizni kanalimiz orqali qutladilar va xursand qildilar. Bu uchun biz Hasanjon akaga alohida tashakkurlar izhor etamiz. Mana shunday qalbi pok, samimiy xolajonisi bilan bizni g'oyibona tanishtirib,
go'zal lahzalarga sherik qildilar. Alloh barcha mehribon onajonlarni, xolajonlarni, xullas, barchangizni panohida asrasin. Biz esa sizlarga ajoyib lahzalarda xizmat qilishdan charchamaylik. Boshlovchi Niloya hamda kanal ijodkorlari hamisha sizlar uchun ajoyib lahzalarga sherik bo'lishga shaymiz. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qo'shu ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, sevgimiz asrasin sizni iloyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hey, tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.